Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun 13 iyun 2026 yil. Mana bu reaktorlarimiz oldin ko'rsatganmiz. Biz yaqinda pohol topdik. Bu yerda bo'shatish kerak ekan. Kerak emas pohol. Olib kelib ustini yopdim va hozir mana yozda 15-kuni jazirama 40 gradusga chiqyapti. 35-40 atrofida hozir sizlar bilan pohol tagidagi o'lchamlarimizni ishlash jarayonini ko'rsatamiz. Pohol yopganman. 2 kun aylantirib suv sepdim. Endi hozir birgalikda ularni pohol tagida qay darajada ishlashini ko'ramiz. Salqin beribdi bari. Avvalana yaqinroq cho'chalar to'lib qolibdi. Bu salqin beryapti-da, salqin. Ularni bir jonzotlari namlik zo'r turibdi. To'lyapti. Mazza qilib ishlashyapti. Namlik zo'r bo'lganda ishlayveradi. Agar pohol bo'lmaganda qurib qolardi. Hozirga yana ko'rsam. Pohol bo'lmaganda mana 2-3 kungacha ma'lum miqdorda nimadan saqlaymiz. Suv berishlar, mana qaranglar. O'lchamlar qaranglar. Bir chiqimda bir dunyo. Mana shu endi bir jonzotlar. Bu yerga qolib kelganlar ko'rsatgan barakali jonzot. Kunyaptimi juda? Yaqinroq bordi. To'lyapti. Ha bular 20 kun deb qo'yadi. Mana 2 oyda bu pohol ham qolmasa kerak. Hozir boshqa joylarga berib qo'yadi. Mana bu yerda ham to'lyapti. Qaranglar. Ha bu jonzotlar endi hormaylar, dirgashib yana pohol bilan o'rab qo'yaman da. O, bilasa chaqdim. Chaqdim oyam. Endi mana bu yerda bir qo'shib qo'yaman. Bular mana bergimiz qilib qo'yibdi. Bu yerda ham to'lyapti. Bir de tuxumi ko'p bo'lgan echinkalar. Bilyaptimi bular? Qara, nima qo'ygan. Namlik zo'r bo'lsa, shu o'lchamlar ishlayveradi. Suv sepishdan ma'lum miqdorda yutamiz. Namlikni. Mana bu yerda nima ko'raylikchi. Mana shuga to'lyapti. Bergimiz qilib bo'lgan. Şekilde su çiper ekanmiz. Mana bergimiz qilib bo'libdi. To'lyapti şimdi. Hozir nasıl suzib to'lyapti. Salqin bo'lsa, namlik zo'r bo'lsa, yotib olib ishlashadi bular. Qisqasi kimga bergimiz kerak, cho'lchak kerak degan insonlarga bergimizlarimiz ham bor, Kaliforniya cho'lchaklarim bor. Like bosib qo'yasiz.